Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, Ogoҳlik masʼuliyati koʻrsatuvi orqali yana sizlar bilan diydorlashib turganligimizdan mamnunmiz. Koʻrsatuvimizning bugungi sonida bugun dunyo afkor ommasini qolaversa xalqimizni tashvishga solib kelayotgan muammolardan, jirkanch illatlardan biri boʻlgan odam savdosi va unga qarshi kurashish yoʻlida olib borilayotgan ishlar xususida soʻz yuritamiz. Shu munosabat bilan studiyamizga Surxondaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi katta tergovchisi Rahimov Shohjahon Doʻstmurodzodani taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Shohjahon aka, mana hozir yuqorida taʼkidlaganimizdek, bugun odam savdosi atalmish jirkanch illat butun dunyoda bo'lgani kabi yurtimizda ham turli ko'rinishlarda namoyon bo'ladi va istaymizmi yo'qmi bu o'sha insonlarni ma'naviy, moddiy zarar ko'rishlariga olib keladi. Keling, dastlab mana shu odam savdosiga qarshi kurashish borasida yurtimizda olib borilayotgan ishlar, umuman yaratilgan huquqiy asoslar xususida ma'lumot berib o'tsak. Yurtimizda aynan odam savdosiga qarshi kurash bo'yicha tegishli normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Har qanday huquqiy normativ hujjatning asosi bu O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasidir. Chunki bevosita O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida fuqarolarimizning huquqlari, erkinliklari ko'rsatib o'tilgan. Demak, aynan odam savdosiga qarshi kurash to'g'risidagi qonun odam savdosiga qarshi kurash bo'yicha asosiy normativ hujjatlardan biri hisoblanadi. Ushbu qonun 2020 yil 17 avgustda, demak, yangi tahrirda qabul qilingan. Unda odam savdosi, odam savdosiga qarshi kurash, odam savdosidan jabrlangan shaxslar bevosita ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni bundan tashqari ushbu qonunda odam savdosiga qarshi kurashni amalga oshiruvchi organlar ham ularning vakolatlari, vazifalari ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari muhim normativ hujjatlardan biri bu O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2019 yil 30-iyulda o'sha chiqarilgan 57-75 sonli farmon hisoblanadi. Aynan ushbu farmonda odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurash borasidagi ishlarni yana takomillashtirish ko'rsatib o'tilgan. Aynan mazkur farmon asosida odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurash milliy komissiyasi tashkil etilgan. Ushbu normativ huquqiy hujjatlar asosida hozirgi kunda aynan shu Surxondaryo viloyatida O'zbekiston Respublikasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu ishlar doirasida aynan odam savdosi jinoyatini sodir etgan shaxslarga javobgarlik masalasini ko'rish, odam savdosidan jabrlangan shaxslarga tegishli yordam, huquqiy yordam, ma'naviy yordam, psixologik yordam ko'rsatish borasida tegishli ishlar amalga oshirib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135 moddasida o'sha jinoyat sodir etgan shaxslarni o'sha ijtimoiy xavflik darajasiga qarab eng og'ir jazo sifatida 8 yildan 12 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo sifatida ko'rsatib o'tilgan. Keling, endi aynan odam savdosi deganda biz aksariyat hollarda o'sha bir xorijiy davlatga chiqqan va o'sha yurtda aldangan insonlar ko'z o'ngimizga keladi. Umuman odam savdosi bilan bog'liq qanday jinoyatlar bugun viloyatimizda kuzatilmoqda? To'g'ri aytasiz, aynan hozirda fuqarolarimizda ongida shu narsa bo'lishi mumkin. Ya'ni odam savdosi bu faqat shu chet elga yollanish, chet elga ishga jo'natish, chet elda turli xil majburiy mehnatga yo'l qo'yish bilan bog'liq holatlar kelishi mumkin. Demak, ko'z o'ngiga fuqarolarimizni lekin bu faqatgina o'sha yollanish, mehnat qilish bilan bog'liq holatlar emas, bundan tashqari aynan odamni sotish bilan bog'liq holatlar ko'rsatib o'tilgan. Surxondaryo viloyati hududida aynan odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bu chaqaloq savdosi hozirgi kunda ko'plab sodir etilmoqda. Joriy yilning 3 oy davomida Surxondaryo viloyati hududida 2 marotaba o'sha chaqaloq savdosi bilan bog'liq jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Demak, shu jinoyat ishlari bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilib, aybdor shaxslarga nisbatan qonuniy choralar ko'rish ta'minlangan. Demak, ushbu jinoyat ishlarini tergov qilish davomida ko'rib chiqadigan bo'lsak, fuqarolarimizning huquqiy ongi yetishmasligi yoki ma'lum bir moddiy manfaat uchun o'z farzandlarini sotishga urinishi ushbu jinoyatlarni keltirib chiqishga sabab bo'lmoqda. Ushbu jinoyatlarni oldini olish uchun o'sha jinoyat ishi bo'yicha olib boriladigan dastlabki tergov harakatlari davomida tegishli sabab va sharoitlar o'rganib chiqilib, tegishli muddatlarda tashkilotlarga biz o'sha Ichki ishlar boshqarmasi, huzuridagi tergov boshqarmasi va uning quyi bo'limlari tomonidan taqdimnomalar kiritish orqali va o'sha taqdimnomalar asosida bevosita joylarga chiqib yig'ilishlar o'tkazish, tushuntirishlar berish orqali ushbu jinoyatlarni
o'sha sabab asoratlarini bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Odam savdosi yoki qaysidir fuqaroni aldash yo'li bilan boshqa fuqaroga, boshqa davlatga sotib yuborilishi, bundan tashqari chaqaloq savdosi ham bugun ayniqsa keyingi paytlarda istaymizmi yo'qmi duch kelyapmiz bunaqa holatlarga. Bu bo'lsa, endi yuqorida ta'kidlab o'tdingiz so'zingiz avvalda o'sha majburiy mehnatga jalb qilishda. Bu kabi holatlar ham uchraydimi mamlakatimiz ichkarisi, viloyatimizda? Hozirgi kunda fuqarolarimizning huquqiy bilimlari o'sha oshganligi, o'zlarining huquq va majburiyatlarini yaxshi bilganligi sababli aynan viloyatimizda majburiy mehnat, majburiy mehnatga yo'llash o'sha bilan bog'liq holatlar umuman ko'zga tashlanmayapti. Demak, asosiy holat bu o'sha chaqaloq savdosi bilan bog'liq holatlar ko'zga tashlanyapti. Majburiy mehnat bilan bog'liq holatlar kamaygan. Albatta, yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, bugun biz huquqiy demokratik jamiyat yo'lidan borar ekanmiz. Yil sayin olib borayotgan targ'ibot, tashviqot ishlari o'sha yurtdoshlarimizning huquqiy bilimlari, tafakkurlari kengayishida muhim omil bo'lyapti va yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, avvallari ayrim hollarda kuzatilgan mana shu majburiy mehnatga yollash, jalb qilish bilan bog'liq holatlar mana so'nggi yillarda kamayganligi albatta bu o'sha quvonarli holatlardan bittasi. Demak, bu o'sha mutasaddi idoralarni, mutasaddi tashkilotlarni olib borgan targ'ibot, tashviqot ishlarini, tushuntirish ishlarini samarasi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Odam savdosini oldini olish yo'lida keling, bugun olib borilayotgan ishlar xususida to'xtalsak, albatta, maxsus komissiya bor bu yo'nalishda, bundan tashqari huquq-tartibot idoralari bor. Umuman, keng jamoatchilik bu borada olib borilayotgan ishlar xususida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Demak, odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurash milliy komissiyasi a'zosi sifatida aynan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan odam savdosiga qarshi kurash bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Demak, ushbu ishlar haqida gapiradigan bo'lsak, fuqarolarimiz mehnat faoliyati bilan shug'ullanish uchun chet elga chiqishlaridan oldin suhbatlar o'tkazilmoqda. Mazkur suhbatlar davomida fuqarolarimizga o'sha chet elda ishlash tartibi, agar ularga nisbatan turli xildagi o'sha firibgarlik, yollash, aldash bilan bog'liq holatlar sodir etilsa, aynan qayerlarga murojaat qilishi, o'zlarining huquqlarini qanday tiklashi bilan bog'liq tushunchalar berib yuborilmoqda. Bundan tashqari, hozirgi kunda aynan viloyatimizda o'sha odam savdosi bilan bog'liq holatlarda jabrlangan shaxslarni huquqlarini tiklash, ularni reabilitatsiya qilish va o'sha moslashtirish uchun demak 15 ta markazimiz bor. Aynan o'sha markazlarda hozirgi kunda odam savdosidan jabr ko'rgan shaxslar bilan bog'liq ishlar amalga oshirilmoqda. Aynan joriy yilning 3 oy davomida 200 dan ortiq ayollar mazkur markazga o'zlarining o'sha murojaatlarini qoldirgan. Demak, ularning murojaatlariga asosan ularga tegishli tushunchalar, psixologik huquqiy yordamlar berib borilgan. Va bundan tashqari bevosita joylarga chiqqan holda chiqishlar, turli bir xil tadbirlar o'tkazilmoqda. Demak, o'sha maktablarda, universitetlarda, tashkilotlarda, korxonalarda yoki o'sha mahalla fuqarolar yig'inlarida fuqarolarimiz bilan bevosita odam savdosi jinoyati qurboniga aylanib qolmaslik bilan bog'liq tushuntirishlar, yig'ilishlar amalga oshirilmoqda va bundan tashqari ularni qo'liga tegishli tartibda odam savdosi qurboni aylanish bilan bog'liq holatlar tasvirlangan bukletlar tarqatib borilmoqda. Xalqimizda noqonuniy ish keltirar tashvish degan yaxshi maqol bor-da. Darhaqiqat bugun mana yuqorida aytganingizdek, o'sha chetga chiqadigan bo'lsa, xorij davlatlarga chiqadigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, agar ular qonuniy yo'l bilan chiqadigan bo'lsa, ularga tushuntirish beriladi, ma'lumot beriladi, kerak bo'lsa huquqiy va amaliy yordam ko'rsatiladi. Migratsiya natijasida kelib chiqadi odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarda. Demak, fuqarolarimiz qonuniy yo'l bilan borilganda ularga huquqiy bilimlar, huquqiy tushunchalar, huquqiy yordam berib o'tiladi. Ammo ular noqonuniy migratsiya orqali, demak, ma'lum bir firibgarlarni o'sha aldovlarga ishonib, chet elga chiqqan holatlar qanday bo'lishini biz ko'rib chiqadigan bo'lsak, aynan o'sha ular fuqarolarimizdan bir so'rab qolamiz. Demak, chet elga chiqqandan keyin O'zbekiston Respublikasining tegishli davlatlarida demak konsullik idoralari bor. Mazkur konsullik idoralariga murojaat qilib, o'zlarining huquqlarini tiklash bo'yicha murojaat qilishlari kerak. Demak, shu holatda ularning huquqlari tiklanishi bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Hurmatli fuqarolar, firibgarlarning aldoviga uchmang. Odam savdosi qurboniga aylanib qolmang. Qonunda belgilangan yo'llar bilan chetga chiqishni amalga oshiring. Ushbu holatda sizlarga tegishli huquqiy yordamlar, huquqiy asoslar beriladi. Xalqimizda o'z yurting o'lan to'shaging degan ibratli naql bor. Bu kabi vatan bilan bog'liq, ona va yurt bilan bog'liq maqollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Albatta,
har bir inson o'z vatanida, o'z yurtida xotirjam yashaydi, ishlaydi. Va to'g'ri bugun migrant sifatida, ish izlovchi sifatida ko'z yuma olmaymiz xorijiy davlatlarda ishlayotgan, faoliyat olib borayotgan yoki ishga yo'l olayotgan yurtdoshlarimiz ham yo'q emas va yana bir bor ularga o'sha doimo hushyor bo'lishni, ogoh bo'lishni yuqorida siz ta'kidlab o'tganingizdek, qaysi davlatda bo'lishlaridan qat'iy nazar o'sha joydagi O'zbekiston Respublikasining konsullik bo'limlariga, vakolatxonalariga murojaat qilishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Albatta, bu ularga huquqiy va amaliy yordam ko'rsatadi. Sizga studiyamizga tashrif buyurganingiz va mazmunli suhbat uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan Ogohlik mas'uliyati ko'rsatuvining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvlar orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.